Aka dachangizni vashshi qimmat aytyapsiz lekin 20 sotuvmi bu dachi? Ha, futbolning bolalarigacha ham bor. Hamma sharoit bormi Hamma aka? sharoit bor. Hech pul Faqat yo'qsiz? kompyuter yo'q. Bunimi $200 qo'yaylik. Aka $200 emas, 25gacha 2 milliondan mani obunachilar mazza qilib kelib dam olsin. Sana obunachilaring bo'lsa gap bo'lishib. Jumadan yakshanbaga dogovor qilasiz. Shanbodliqda kirishilgan holatda. 10 kishigacha 2 million qilib beramiz. Oshsa o'zingiz dogovor qilasiz. Dogovor qilamiz. Bo'ldi, bitta tushuntiraman aka dachani. Qaranglar, do'stlar kirganda shunaqa katta basseyni bor. Basseyn menimcha 20 ga 10 mi deyman aka basseyn. Basseyni katta, bu yerda stol sulli qo'yib qo'yilgan. Polni chorvoq tomosh qilsangiz bor. Daraxtlari katta muhimi. Bu yerda tapchan yumshoq mebel ichkarida bilyardlar qo'yib qo'yilgan, kolonkalari bor. Orqada stadion ham bormi aka? Bitta ko'ramiz. Dachamizning stadionini qaranglar. Katta stadion, mazza qilib futbol o'ynaysizlar. Ozgina o'tlarni o'rvarsa bo'ldi. Tayyor stadionlar. Dachani birinchi qavatini qarang. Haqiqatan ham katta villada bu. Yumshoq mebellar qo'yib qo'yilgan. Televizor, kolonka, hamma narsasi ishlaydi. Konditsionerlari bor. Bu yerda общий sanusi, zimniy kuxnyasi. Dachamizning ikkinchi qavatiga chiqqan edi, qaranglar. Mana spandiklarni qarang, mana premium class. Tushlik. Bu druq spandikimiz. Sharoitlari yaxshi. Uyaltirmaydigan joy, xudo xolisa. Bu yerda общий sanuzul bor, bu yerda ham sanuzulimiz bor. Mana bu yerda spandiksi, mana bu dachani fishkasi bor. Mana haqiqiy fishkasi dachani. Полный природа.